Keyingi usulimiz guruhlash usuli. Quyidagi misollarni ko'ramiz. Birinchi misolda. Birinchi va ikkinchi xatlar A ko'paytuvchiga ega. Shu sababli biz bu ikkita xatni guruhlab olishimiz mumkin. 3x minus 3y har ikkalasi 3 ko'paytuvchiga ega. Umumiy ko'paytuvchi 3 ikkalasi uchun. So'ngra biz birinchi ikkita xatlardan a'ni qolsa tashqariga chiqarishimiz mumkin. Qavs ichida x minus y qoladi. Bu xatlardan esa qavsdan tashqariga umumiy ko'paytuvchi 3 ni chiqarishimiz mumkin. X minus y qoladi. Endi har ikkalasi x minus y ko'paytuvchiga ega. Shu sababli qavsdan tashqariga x minus y ni chiqarishimiz mumkin. Birinchi xat o'rnida a qoladi, ikkinchi xatni o'rnida 3 qoladi. Shunday qilib berilgan ifoda quyidagicha ko'paytuvchilarga ajraladi. Ikkinchi misol ax qo'shib by. Bu yerda ax va byylar umumiy ko'paytuvchiga ega emas. A bunda yo'q, x ikkinchi xatda yo'q. Shuning uchun umumiy ko'paytuvchisi bor xatlarni qidirishimiz kerak. Ax va byylar umumiy ko'paytuvchiga ega. A shu sababli biz ikkita xatni guruhlaymiz. Demak, teng ax qo'shilib ay. Qolgan ikkitasi b degan umumiy ko'paytuvchiga ega, shu sababli biz qolgan ikkitasini bitta qavsga keltirib yozamiz. Endi birinchi qavsdan tashqariga a ni chiqaramiz. A qavs ichida x qo'shilib y. Ikkinchi qavsdan tashqarisiga b ni chiqaramiz. Y qo'shib x. Y qo'shib x, x qo'shib y ga teng. Demak, shu sababli bu yerda umumiy ko'paytuvchi bor. X qo'shib y ni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu yerda a qoladi. Qo'shib ikkinchi ifodani o'rnida b qoladi. Shunday qilib berilgan ifoda mana bunday ko'paytuvchilarga ajratildi. Keyingi misolimiz. Quyidagi ifodani ko'paytuvchilarga ajratamiz. Yana birinchi ikkitasini ko'radigan bo'lsak, 5 3 a bunda yo'q, y bunda yo'q. Lekin 5y bilan minus 15 byni ko'rishimiz mumkin. Chunki har ikkalasida y bor. Ularni bir joyga keltirib yozamiz. Teng 5a y minus 15 y. Keyingisida qo'shuv a x minus 3 x. Biz mana bunday qavslarga olamiz. Bu yerda e'tibor bering, minus 15 y. Boshqa joyga ko'chirib o'tkazganimizda ham yana minus 15 y bo'lib o'tyapti. O'zini ishorasi bilan minus 15 by, minus 15 by. Minus 3 bx. Mana boshqa joyga o'tkazdik, yana minus 3 bx. Ya'ni ishorasi bilan birgalikda o'tkazamiz. Ax qo'shuv, bu yerda ham qo'shuv. Endi dastlabki ikkita xatlardan 5 sonlardan 5 ni chiqarishimiz mumkin. Harflardan y ni qavsdan tashqariga chiqarsak, bu holda qavs ichida a minus 3 b qoladi. Qo'shib bu ikkita xatdan har ikkalasida x bor, x ni tashqariga chiqaramiz. A minus 3 b qoladi. Mana yana bu yerda a minus 3 b har ikkala joyda ishtirok etyapti. Biz ularni qavsdan tashqariga chiqarsak, qavs ichida
5y кошу x қоламыз. Шындай қылып берілген ифода қойдагыша көпайтушыларға ажыратылды. Берді умуми көпайтушы еге болған қатларыны группалап алыш жүдеген мұқым. Әгер біз тордан торы группалай деген болсақ, ішіміз муафақатсыз шықшы мүмкін. Мәселен, мына бір ифоданы біз қойдагыша группалашымыз мүмкін. 5 а y минус 3 bx кошу ax минус 15 by. Бу халда бирден барта умуми көпайтуучунун хасын ташкарга чыгара алмайбыз. Булардан хамыз чыгара алмайбыз умуми көпайтуучуну. Şu sababdan bunday halda demek ишимиз муваффақатсиз бўлди. Муваффақатли бўлиш учун биз умумий кўпайтувчига эга бўлган ҳадларни битта жойга келтириб олишимиз керак. Мана бу сингари.